Xitoy Tashqi ishlar ministri Wang Yi xalqaro vaziyat qanchalik nachar bo'lishidan qat'iy nazar Xitoy bilan Rossiya strategik hamkorlikni qat'iy davomlashtirdi dedi. Wang Yi ularning Rossiya bilan bo'lgan do'stligining tashdek mustahkamligini, ikki tarafli hamkorlikning nihoyatda keng doirada davom qilayotganligini aytdi. Xitoy Rossiyaning Ukrainaga qaratgan hujumini ishg'ol deb tasvirlamadi va Moskvani ayblashni rad qildi. Nol Covid strategiyasini yo'lga qo'ygan Xitoyda haftaning birinchi kunida yuqumlanuvchi soni yuqum boshlangandan buyongi eng yuqori kundalik ahvolni ko'rsatib berdi. Dushanba kuni Xitoyda 526 nafar yuqumlanuvchi bayqalganligi e'lon qilindi. E'lanishicha, bularning 312 nafari alomatsiz ekan. Ma'lum bo'lishicha, Shanxayda 50 yuqumlanuvchi bayqalgan bo'lib, port shahri bo'lgan Chengdouda 163, janubdagi Yosimichilik shahri Dongwanda 153 yuqumlanuvchi bayqalgan. Amerika prezidenti Joe Biden Fransiya, Germaniya va Angliya rahbarlari bilan telefon yig'ini o'tkazdi. Ular Rossiyaning Ukrainaga qilgan hujumidagi eng yangi o'zgarishlar va Rossiyaga yurgizilgan jazolar haqida suhbatlashdi. Avstraliya bosh ministri Scott Morrison Xitoy hukumatidan Rossiyaning Ukrainadagi harakatiga qarata sukutni buzishni talab qildi. Morrison Xitoy hukumatining yer sharining tinchligi va muqimligiga tuhfa qo'shadiganligini aytib kelganligini eskartdi. Yana bir tarafdan Yevropa Ittifoqining tashqi munosabat va bexatarlik siyosati yuqori darajalik vakili Josep Borrell Xitoyning Rossiyaga bo'lgan ta'sirini ishiltib, urush to'xtatishga kafolatlik qilishni va hujumni to'xtatishni talab qildi. Rossiya Tashqi ishlar ministri Sergey Lavrovning Eron Tashqi ishlar ministri Husayn Amir Abdullahyan bilan Ukraina vaziyatini muzokara qilganligi e'lon qilindi. Xitoy Tashqi ishlar ministri Wang Yi Tayvan masalasi bilan Ukraina vaziyatining o'xshashligi yo'qligini bayon qildi. Wang Yi ikki masalaning eng negizli farqi Tayvanning Xitoyning ayrilmas bir qismi ekanligini, Tayvan masalasining butunlay Xitoyning ishga ishi ekanligini, ammo Ukraina masalasining ikki davlat o'rtasidagi to'qinish ekanligini ta'kidladi. Angliya Arsenal komandasi 2019 yili Mas'ud O'zilning Uyg'urlar haqidagi uchurni siyosiyaga aralashganlik deb qarash chiqqan edi. Bu komandaning Rossiyaning hujumida Ukrainani qo'llashi ikki yuzlamachilik deb tanqidga uchirdi. Xitoyning Uyg'urlarga tutgan pozitsiyasiga noroziligini ifodalagandan keyin komandadan ayrilgan Mas'ud O'zil Turkiyadagi Fenerbahçe komandasiga o'tkazilgan edi.